Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Erim tashlab ketsa-da, qaynonamdan voz kecha olmadim. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Mening haqiqatim sahifasini muntazam o'qib borganim sabab, o'z hayotimni hikoya qilib berish istagi tug'ildi deb maktub yo'llagan buxorolik muxlisamiz. O'qishni tugatishim bilan ishga joylashgani ham qo'ymay, dadamning tanishiga uzatishdi. Kiyov bo'lmish, musiqa bilim yurtini tugatgan, dunyo qarashi keng, xushmuomala yigit bo'lib, birinchi uchrashuvdayoq ko'nglimga o'tirishdi. To'ydan oldin odamlarning qaynonalar yomon bo'ladi. Ming qilsang ham kelinni o'z farzandidek ko'rmaydi degan vahimalarni ko'p eshitganim uchun begona uyda biroz cho'chib yurdim. Lekin qaynona na muomlasi, na munosabati bilan yomonlik qiladiganga o'xshamasdi. Aksincha, kundan kunga u kishini o'z onamdek yaxshi ko'rib borardim. Ayniqsa, birinchi farzandimga homilador bo'lganimda qaynonamni yanada yaqindan bilganman. Mahalladagi boshqa kelinlar inqillab, kalla saharlab ko'chaga suv sepib, supurib yursa, qaynonam, og'ir oyoq holingizda har kuni chilak-chilak suv ko'tarishingiz shart emas. Tong sahardan turmang. Birozdan keyin qaynasingiz yoki o'zim supurib olaman deb qo'ymasdilar. Uydagi og'ir ishlarni o'g'illariga aytib qildirar edilar. Xotining homiladorligida yaxshi qarasang, bolalaring sog'lom bo'ladi. Aksincha qilsang, ertaga umring bolalaringni doktor olib yurish bilan o'tadi. Kun bo'yi tik oyoqda ish qilib, asablari charchagan ayolning bolasi ham injiq, yig'loqi bo'ladi deb tushuntirardilar. Turmush o'rtog'im ba'zida: "Oyi, keliningizni juda erkalatib yuboryapsiz. Ertaga dangasalikka o'rganib qolsa, o'zingizga malol keladi" deb kulib qo'ysalar. Qaynonam esa: "Ishing bo'lmasin. Kelinimning farosati joyida" deb qo'yardilar. Qo'shni kelinlarning menga rosa havasi kelardi. Ular homilador holida ham issiq oshxonada to'g'ra-to'g'ra pishiriq pishirish, xamir qilish, hovli ko'chalarni supurish, quchoq-quchoq kirlarni yuvish kabi yumushlarni bajarishardi. Bizning uyda ham bu yumushlar bajarilardi. Faqat uni qaynonam, men va qaynisinglim baravariga qilardik. Bir kuni qo'shni kelinlardan biri: "Sizga mazada. Qaynonangizning burnidan ip o'tkazib olgansiz. Hamma ishni o'zi qiladi. Bunga qanday erishgansiz? Bizga ham o'rgating." Men: "U yog'im og'riyapti. Bu yog'im og'riyapti" deb yolg'ondan inqillasam ham qaynonamning sira joni achimaydi. "Artistlikni qo'yib, ishingizni qiling. Biz ham homilador bo'lganmiz" deydi. "Lekin siz juda shum ekansiz" deb qoldi. Uyatdan yerga kirib ketay dedim. "Hech qanaqa shum emasman" dedim-u, qaynona kelin munosabatimiz tashqaridan qanday ko'rinishini tasavvur etib xijolat chekdim. Bu gaplarni ichimga sig'dira olmay qaynonamga aytdim. Ular indamay tingladilar-da, keyin esa: "Ko'chani gapiga e'tibor bermang. Turing. Kechki ovqatga unnaylik. Hozir dadangiz bilan eringiz ishdan keladi" deb yana ishga kirishib ketdilar. Shu tarzda ahil inoq yashab ketma-ket farzandlar ko'rdim. Bu arada qaynasinimni ham uzatdik. Erim musiqa o'qituvchisi edi. Shahar madaniyat bo'limi boshlig'i lavozimigacha ko'tarildi. Qaynonam goh koyib, goh yaxshi gapirib, ro'zg'or ishlarini o'rgatdi. Barcha ishlarni o'z zimmamga olib, bolalarni birgalikda katta qildik. Maktabda boshlang'ich sinflarga dars berardim. Ishdaligimda qaynonam bolalarimga qarar, ularni o'qitish, musiqa maktabiga olib borish, mayda-chuyda ishlarni o'rgatish, barcha-barchasi qaynonamning zimmalari edi. Ularga "O'zingizni ko'p urintirmang" desak, bekorchidan xudo bezor deb qo'yardilar.
Lekin hayot hamma vaqt ham bir tekis kechmas ekan. Erim kundan kunga injiq, qo'rs bo'lib borayotgani yetmagandek. Bu yoqdan qaynisinimning ham oilasi notinch edi. U ketma-ket 3 qiz farzand ko'rgani uchun o'g'il niyatida yana homilador bo'lgandi. Lekin eri yana qiz tug'adigan bo'lsang, tug'ruxonadan to'g'ri onangnikiga jo'naysan deb tahdid qilishini qo'ymasdi. Oilasi tinch bo'lmaganga yarasha sog'lig'ini ham yo'qotgan qaynisinimga shifokorlar tug'ishni taqiqlashdi. Qaynonam goh qiziga, goh o'g'liga qarab nima qilishni bilmasdi. Har kuni bazmu jamshidlardan yarim kecha mast holda keladigan erim bir kuni menga 3ta bolangni olu, uyimdan yo'qol dedi. Maslikda nima deyayotganini bilmayapti-da deb indamay qo'ya qoldim. Lekin u jiddiy gapirardi. Qo'l ostida ishlaydigan alaqanday xonandaga o'ralashib qolgan erim endi kunda janjal qilar, menga xotin sifatida ulgudek zerikarliksan. Nuqul uy joyini qirtishlaganing qirtishlagan. Erni kutib olishlarini, nos karishmalarini bilmaysan deb tana qilardi. Oilam buzilib ketishidan qo'rqib, ko'rmagan choram qolmadi. Erimga yaxshi gapirib ham ko'rdim. O'sha xonandaga odam jo'natib, yo'lga solishga ham harakat qildim. Lekin erim kundan kunga mendan sovib borardi. Aslida o'ziga qaramay yuradigan ayollardan emasdim, ammo baribir erimga yoqmay qolgandim. Ro'zg'ordagi janjallar bilan bo'lib qaynisinimdan xabar olish ham yodimdan ko'tarilgandi. Uni muddatidan oldin tug'ruxonaga olib ketishganini eshitib, qaynonam ikkalamiz o'sha yoqqa yugurdik. Ahvoli og'irlashib qolgan qaynisinimni tezda jarrohlik stoliga yotqizishdi. Lekin ko'p qon yo'qotgani sabab ahvoli juda og'ir edi. Shifokorlar jarrohlik yo'li bilan bolani olib, qizaloq holva deyishdi-yu, quvonishga ham ulgurmay, onaning hayotini saqlab qolish uchun kirishdi. Qiz degan so'zni eshitgan kuyov quturib ketgandek baqirib so'kinib daraxtlarni tepa boshladi. Qizingiz ham, qizi ham kerak emas. Olib keting deb qaynonamga o'dag'aylayotgan mahalda ichkaridan yomon xabar chiqdi. O'zini holsiz kursiga tashlagan qaynonam ketdi deya oldi xolos. Bunaqa bo'lishini kutmagan kuyov nima qilishni bilmay dovdiragancha qolaverdi. Qizining hasratida sog'lig'idan ham ayrilgan qaynonamning umri ukol dori bilan o'tardi. Qaynisinglimning chaqalog'iga qarab qiynalayotganimni ko'rgan qaynonam biroz o'zini qo'lga oldi. Qizining 3 qizini ham olib keldi. Qudasiga siznikida qizim ro'shnolik ko'rmagandi. Qizlari ko'rarmidi? O'lmasam o'zim qarayman. O'lsam kelinimga topshirib ketaman debdi jahl bilan. Qudasi ham qo'ying, olib ketmang demadi. Shunday qilib endi 7ta bola bo'lgandik. Singlisining o'limidan keyin biroz aqlini yiqqandek bo'lgan erim ko'p o'tmay yana eski hunarini boshladi. Endi yangi bahona topgandi. Bu uy emas, bozor deb to'ng'illab chiqib ketardi. Aslida bular shunchaki bahona bo'lib, erim o'sha xonandaga allaqachon uylanib olgandi. Bir kuni ishga ketgani bo'yicha qaytib kelmadi. Biz bir uy odam xavotir olib, yarim kechasi barcha tanish bilishlarga qo'ng'iroq qilib qidirsak, u esa jazmanining uyida tug'ilgan kunini nishonlayotgan ekan. Erimni o'sha xonandaga boy berdim. Uyga qaytarish uchun ko'p harakat qildim. Hozir ular haqida gapirgan, o'zimni yerga urganlarimni, haqoratlarga, mazahlarga chidaganlarimni esga olgim kelmayapti. Xullas erim baribir ketdi. Shundan keyin qaynonam bilan qaynotam o'zgarib qolishdi. Ular ko'zimga qaray olmay mo'ng'ayib o'tirishar. Qaynisinimning qizlari menga ortiqchalik qilmayaptimikan deb
xavotirlanishayotganini sezardim. Erimning nomardligidan yig'lab ado bo'lmasligimga ishim yordam berdi. Endi butun oilaning tashvishi bir o'zimning zimmamda edi. Bir kuni qaynonam, kelin, bizga va qizimning bolalarga qarash majburiyatini olmagansiz. Istasangiz, ota-onangiznikiga ketishingiz yoki alohida yashashingiz mumkin. Bu nodon bola sizni qadringizni bilmadi. Qo'shnilar o'g'li tashlab ketganiga bir yildan oshgan bo'lsa-da, kelinning baxtini bog'lab xizmatkorlikka olib o'tiribdi deyishyapti, dedilar yig'lamsirab. Mening ham ko'nglim buzildi. Keyin ozib to'zib bir burda bo'lib qolgan qaynonamni bag'rimga bosdim. Ko'chani gapiga e'tibor bermang, oyijon. Yuring, ovqatga unnaylik. Hozir bolalar maktabdan, bog'chadan kelishadi, dedim. Shunday qilib, qaynonamnikida umrbod qoldim. Bolalarimni oyoqqa qo'yishga yordam bergan, og'ir kunimda suyanchiq bo'lgan odamni yordamim kerak bo'lganda tashlab ketarmidim. Unda qaynonamning farosatli kelin tanlaganman deb maqtashlari qayerga ketadi? Erim bizni tashlab ketganiga 5 yil bo'ldi. Og'ir kunlarimiz ham ortda qoldi. Qaynonam ikkalamiz 7 bolani oyoqqa qo'yib katta qildik. Yaqinda birinchi qizimni uzatyapmiz. Qaynonam dadasini ham to'yga chaqiraylik deyaptilar. Arqa varotdan eshitib yuribman. Erim qilgan ishidan qattiq pushaymon emish. Ammo qaytib kelishga yuzi chidamayotgan ekan. Balki qizining to'yi bahona kelar. Xullas, men shunday yashadim. Kimdir eri bo'lmasa-da umrini qaynona qaynotasiga bag'ishlagan ahmoq dedi. Yana boshqa birov to'g'ri qilibsan. Mehnatingni samarasini bolalaringdan topasan dedi. Keyin nima bo'lishini esa faqat Xudo biladi. Asosiysi, ko'nglimga qarshi ish qilmadim. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan haqiqatim shu edi. Tamom. Yurakda saqlangan ushbu hikoyani Dilfuza Sobirova qog'ozga tushirdi. Hikoya darakchi.uz sahifasidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.